mashhur ijtimoiy tarmoqlardan biri Facebookda ishlovchi o'zbek yigit haqida. Asli Qoraqalpog'istonning Nukus shahridan bo'lgan Azizbek Murtazayev qanday qilib Facebookda dasturchi sifatida ishga borib qolgani haqida aytib berdi. Bu yigit Nukus shahrida tug'ilib katta bo'lgan. O'sha yerdagi maktabda o'qigan. U yoshligidan matematika faniga qiziqqan. Shu bilan birga bolaligidan ingliz tilini ham o'rgangan. Maktabni tamomlagach, Toshkentdagi O'zbekiston Milliy Universitetining iqtisodiyot bo'limida ta'lim olgan. Ushbu oliygohda o'qish bilan birga dasturchilikni o'rgatuvchi kurslarda ham o'qigan. Oliygohni bitirib, Toshkent shahridagi Amerika kompaniyasida ishlay boshlagan. U yerda 2 yil ishlagach, kompyuter sohasidagi bilimlarini oshirish maqsadida chet eldagi bir necha oliygohlarning magistratura bosqichida o'qish uchun hujjat topshirgan. Natijada u Janubiy Koreyadagi Ajou universitetiga o'qishga qabul qilingan. Ushbu oliygohda 2 yil ta'lim olganidan so'ng Samsung Electronics kompaniyasiga ishga qabul qilingan. Bu kompaniyada u 3,5 yil ishlagan hamda Samsung Galaxy smartfonlari uchun interfeyslar yaratishda ishtirok etgan. Keyinchalik unga mashhur ijtimoiy tarmoq Facebookda ishlash taklifini bildirishgan. Azizbek ushbu kompaniyada ishlashga rozi bo'lgan hamda Facebook xodimlari tomonidan o'tkazilgan bir necha suhbatlardan muvaffaqiyatli o'tib, ishga qabul qilingan. Uning so'zlariga qaraganda, Facebookdan tashqari unga yana Amazon kompaniyasidan ham ish taklif qilishgan, lekin uning o'zi aynan Facebookda ishlashni ma'qul ko'rgan. Hozirgi kunda Azizbek Murtazayev Facebookni London shahridagi ofisida ishlaydi. Ushbu ofisda u 800 nafar xodim ishlashini, ular 3 mahal bepul ovqat bilan ta'minlanganligi hamda ishga xohlagan vaqtda kelishini va hattoki uydan turib ishlash mumkinligini gapirib berdi. Suhbat so'ngida u shu darajaga yetib kelishida ko'p mehnat qilgan va tarbiyalagan ota-onasidan minnatdor ekanligi hamda qayerda bo'lsa ham asli qayerdan ekanligini hech qachon unutmasligini ta'kidlab o'tdi.